oyliklarni bir muncha oshirgani bilan o'qituvchilar birdaniga o'sha yuqoriroq oylikka mos bo'lib qolmaydi ta'lim tizimida tizimli islohotlar amalga oshmayapti degan xulosadaman o'qituvchilar tayyorlash va ularni malakasini oshirish borasida qayerda xato qilyapmiz bizlar bizani ta'lim tizimi o'ta og'irlashtirib yuborilgan badiiy adabiyotni o'qigan bola ta'limda orqada qolmaydi deydi ta'lim vazirliklarini birlashtirish biz ko'zlagan sifatga qanchalik yordam beradi vazirliklar bir bo'linadi bir qo'shiladi mani shaxsiy fikrim davlat boshqaruvida kadr siyosati hozir juda chattoq ahvolda xalq ta'limini ko'tarmasak millatni ko'tara olmaymiz prezident maktabi ham hozirgi holati mani fikrim g'irt adolatsizlik zo'r maktab lekin adolatsizlik kambag'alni bolasi u maktabga kirish talabiga javob bermaydi kamolotni yutuqlari nimada bo'ldiyu kamchiligi nimada xato xatolari nimada bo'ldi deb hisoblaysiz bizadan davlat o'sha payt o'zini ayrim topshiriqlarini bajarishi uchun ham foydalanardi